Amerikada shu 5 yildan beri yashayman. Amerikaga jangimga tayyorgarlik qilish uchun kelaman. Amerikada to'g'risi 4 oy, 5 oy bo'laman. Shuning uchun jangga tayyorgarlik qilish uchun Amerikaga kelaman. Amerika menga yoqadi, trenerlarim, murabbiylarim, albatta o'zimni do'stlarim bo'lsa zerikib qolmayman. Chunki oiladan tashqari siz bo'lsangiz, baribir oilangizni sog'inasiz, yaqinlaringizni sog'inasiz, akalaringizni sog'inasiz. Shuning uchun betta menga bo'lsa o'zimni juda ham yaxshi his qilaman. Coach, assalomu alaykum. Hoy brother. Hoy brother. Havaskor boks boshlaganimda bizda sharoitlar yo'q edi, ammo sharoitga qaramasdan biz qattiq mehnat qilib kelganmiz. Shuncha natijalarga erishganimiz bu qattiq mehnatimiz sababli deb o'ylayman. Albatta, havaskor boks juda ham katta natijalarga erishganman. Osiyo, jahon va olimpiada o'yinlarida bronza medalni qo'lga kiritganman va havaskor boksdan professional boksga o'tishim o'zimni professional boksda sinab ko'rishga qaror qildim. Professional boksga kelishimdan sabab o'zimni yanada ko'proq tajribamni ko'rsatib va havaskor boksda qancha natijaga erishgan bo'lsam, professional boksda ham qo'limdan kelgancha harakat qilib jahon chempioni bo'lish edi. Ammo biz 5 yildan beri Amerikadaman. 5 yildan beri Amerikadaman. Amerika menga yoqadi. Bu yerda Indio, Kaliforniya shahrida turamiz. Bizani trenerlarimiz Joel Diaz, Antonio Diaz, bular bilan biz o'yda bo'lib qolganmiz. Bular bilan juda ham yaxshi kelishamiz, chiqishamiz, gaplashamiz, hazillashamiz. Albatta, faxrlanib aytamanki, Xudo xohlasa, O'zbekistondan ham professional boksda yorqin natijalari ko'rsatishga harakat qilaman. Oldiga orqaga itan bo'ldi. Ikki marta. Qanday seriyada? O'sha tugatadi bu. Qaqa. Sistemi to'g'ri bo'l, stress kerak. Finish. Go. Yaxshi do'y. Bombi bo'ldi. Go. Come on, jam. Ignore everything. Sergio, something to watch over these last rounds. I was talking to some people in Akhmedaliyev's corner. They said he hurt his left hand in that last round. Not sure how badly, but it's really bothering him at this point. So you're going to see a lot of jabs, I think, Makhmedaliyev moving forward. Right up again. Hey, jab, jab, boom, up again. Jab, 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 jab. Most challenging moment with MJ was fought in his last fight. You know, he was fighting. I don't know if he hurt or he broke his hand in the second round, but he hurt his hand. And we had to keep him motivated. We had to change the fight plan for him to fight smart. And he was able to let his hands go at the last round, and he was able to knock out Ronnie Rios to keep his world titles. MJ is a good fighter, but you know, great fighters close the show in the late rounds, and that's what Akhmedaliyev appears to be trying to do here. And how about the guy? A big body shot. Rios crouching over, and he finally takes a knee. How great is it that Akhmedaliyev, with one hand, is able to still get the knockdown in the 12th round? Marjan Akhmedaliyev defeats his world titles in style. The unified champion stops the rugged veteran in the final round in the 12th championship round. Incredible.
this performance for Murashi. To'g'ri, men 4-marta o'z chempionlik kamarlarimni himoya qilyapman, ammo maqsadim qolgan kamarlarni ham qo'lga kiritib, absolyutni jahon chempioni bo'lish maqsadim. Bu maqsadimni orqasidan men tinimsiz mehnat qilaman va xudo xohlasa qolgan kamarlarni ham qo'lga kiritaman inshaalloh. Coaching the world champion boxers, it's a lot of work, it's hard work. But with these guys, they make it easy for us because they're very talented. They love what they do and they train very hard. And motivation, they're world champions. They're defending world titles, they're fighting for world titles. So the motivation is there, they get motivated, they work very hard, and they make it easy, a lot easier for us. You know, when MJ got here, when he just got here to training camp with us a couple of years ago, him and we just bonded. We just became a good fighter, good coaching, a good little team. And he trusts me a lot, and I trust him because I know the kind of talent that he has. And we bonded since the beginning of the year. We keep our friendship one way and our coaching the other way. That's good. Ready next for next week? Ready. Hayotda hamma narsaga erishsa bo'ladi, ammo yaxshi niyat qilib oldinga maqsad qo'yish kerak. Albatta, bu natijalarga erishish uchun oldingizda yaxshi do'stingiz bo'lishi kerak, yaxshi akalaringiz bo'lishi kerak. Shu natijalarga erishish uchun albatta sportda disiplina bo'lsa juda yaxshi bo'ladi. Chunki sportda disiplina bo'lmasa, katta natijalarga erisha olmaysiz. Disiplina bor joyda juda ham katta natijalar bo'ladi. Musu! Musu! Ice water! Musu! Ko'pchilik aytadi, sizga intervyu berish yoqmaydi. To'g'ri, menga yoqmaydi, chunki men harakat qilaman, ringda o'zimni ko'rsatib, amalda ko'rsatishga harakat qilaman. Shuning uchun men qo'limdan kelgancha harakat qilaman, o'zimni kamarlarimni himoya qilib va oldimga qo'yilgan maqsadlarni amalga oshirish uchun har doim tinimsiz mehnat qilaman. Hammaga rahmat.